Shinjon Uyg'urstonda bir qarashda uyg'ur madaniyati gurkurayotgandik. Xitoyning boshqa joylaridan kelgan sayyohlarga uyg'ur musiqa va raqslari egzotika kabi tuyuladi. Lekin nega uyg'urlar jamloqqa tashlanmoqda? Kuzatuvchilarga ko'ra, hamma gap uyg'urlarning dinida. Xitoy islom dinini o'z mafkurasiga moslamoqchi. Lekin uyg'urlar ayni paytda madaniyat va tillari ham xavf ostiga tushganini aytadilar. Shinjon Uyg'urstonda azaldan yashagan uyg'ur, qozoq va tojik musulmonlari bugun o'z tuproqlarida ozchilikka aylanishmoqda.